Sizlar bilan men bugun, ya'ni orqanglardagi ko'rib turgan TNT, ya'ni bombalarni portlatamiz. 25 mingta bombani portlatamiz. Sizlar 25 mingni, 2 mingni bombani portlatamiz. Mana shu orqa, shu ko'rib turgan bombalarni biza portlatamiz. Qani bo'lmasam ketdik. Hozir, do'stlar, portlatamiz. Bir stop. Nima qilsam ekan? Ha, stop, do'stlar. Man hozir mana bu salyotni olib olaman. Salyotni uchadigan olib olaman. Tezroq ketib qolmasak, bo'lmasa telefonim qotib qoladi. Ya'ni bu degani telefonim ovmin bo'ldi degani. 1 2 3. Okey, telefonim qotmayapti. Lekin hozir mana nima? Portlamabdi-ku. Voy, voy, portlayapti. Telefonim qotyapti, do'stlar. Telefon qotib qoldi. Menimcha TNTni portlagani shu yerda. What the hell? What the fuck is that? Do'stlar, mana bu yerda o'tirib turamiz. Mana bu cho'chqa bilan lekin yomon bo'ldi. Hozir biza mana bu yerni ko'ramiz, asta sekinlik bilan. Bo'lmasa telefon qotib qoladi. Mana. Bu Minecraftda durbin bormi? Hozir ko'ray. Voy, bu Minecraftda durbin yo'q ekanda. Mayli. Bor bo'lgani yaxshi edi-da. Voy do'stlar, haligacha haliyam portlayapti bu. What the heck? Endi portlashdi. Wow, wow. What the wow. Hozir telefonim buziladi. Yomg'ir bo'lib ketdi, yomg'ir. Yomg'ir yog'aloq. Wow, wow. Mana yomg'ir bo'lyapti, do'stlar. Bunaqa bo'ladi deb o'ylamagandim men. What the heck? Endi 1 soat kutishimiz kerak. Nimaga deganda bu bomba portlashdan to'xtamay portlayveradi, Shuning uchun mana bu salyotni qo'yib turamiz. Yuhu, yu, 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 yu. Portlamadimi? Qilish kerak edi-ku bu. Ko'rinmadi-ku qilgani. Rangi ko'p bo'lishi kerak edi. Piq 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 deganning rangi bo'lishi kerak edi-ku. Ha, bunisida rangi yo'q bo'lsa kerak menimcha. Shuning uchun bu yoki buni olamiz. Va, bo'ldi, endi tushundim. Ha, bo'ldi. Lekin mana bu yaltirab turgan yomg'irni qaranglar. Chiroq, chiroq. Wow, wow. Qani endi portlab bo'lgan bo'lsa kerak. Voy, haliyam yomg'ir bo'lib turibdi. Mana bu yomg'ir bo'lib turibdi haliyam. Mana bu bombalarni qaranglar. What the heck? Mana bu oppoq bomba. Bular bombami? Portlaydimi? Portlamaydimi? Bu yerlarni ko'rib turibdi. Portlamayapti-da. What the heck? Hali portlayapti. Voy, telefonim 10 000 bo'ladi. Do'stlar, hozir telefon 10 000 bo'ladi. Qaranglar. Minecraftdan hozir chiqib ketadi. Ko'tara olmayman. Mana buni qaranglar. What the heck? Voy. Bu yon. Telefon qotib qoldi. Bekor bordim-da shu telefonning yoniga. Voy, bekor boribman. Qotib qoldi. Blin, telefon qotib qoldi-yu. Ishqilib telefon o'chib qolmasa bo'ldi, do'stlar. Video o'chib qolmasa. Yo'q, yo'q, yo'q. Hamma bombalar meni kallamga tushyapti. Ketishim kerak. Bu yerdan ket. Yugur tez. Yugur. Yugur, yugur tezroq. Bu qotil. Menga bilingan bo'lsa, sizlarga bilinyaptimi telefon qo'yotgani yoki bilinmayaptimi? Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Вообще qotib qolyapti, do'stlar. Bekor portlatdim-da shu TNTni. Bitta ozroq TNT portlatganimda ham o'lmasdim. Mayli lekin. Voy, telefon qotdi lekin. Endi shuncha yurib mana cho'pga bo'ldim. Voy, buvijon. Sotdim. Voy. Voy, do'stlar, voy, telefon qo'li telefon hozir 10 000 bo'ladi, do'stlar. Telefon hozir 10 000 bo'ladi. Mana bu yomg'irlarni qaranglar, yomg'ir bombani. Bo'ldi, do'stlar, Minecraftga bitta chiqib, bitta kiraman. Bo'lmasa yurmay qotib qolyapti. Bitta chiqib, bitta kiraman-da Minecraftga. Bo'lmasam qotib qolyapti-da Minecraft. Mana hozir kiryapti. Nima bo'lsa bo'ldi. Ishqilib yana qotib qolmasa bo'ldi-da. Bu qancha bomba bu, qancha bomba. Riker portlatganda Rikerdagi kompyuter edi. Riker nima? Mana bombalar portlamagan ekan. Do'stlar, mana bombalar portlamabdi. Mayli. Ularga qilamiz. Mayli, qaytadan portlatamiz endi. Nima bo'lsa bo'ldi-da. Hozir portlatgandan qochamiz-a, do'stlar. Toqdan qochib ketamiz-a. 1 2 Qoch. Qoch. Ana do'stlar, TNT, ya'ni bomba portlab bo'lganicha men bu yerda, mana bu yerlarni qazib turaman. Выживание qilgandek toshga yotib. Mana bu yerga minib olsak, bu yerga minamiz va nihoyat mindik. Hozir biz water drop qilamiz, do'stlar. Hozir water drop qiling. Yo'q, Ender Pearl kerak emas bizga. Mana, mana. Voy, nima bo'lib qoldi? Hozir biza mana bu tog'dan water drop qilamiz. Shu yerdan water drop qilamiz. Mana. 1, 2, 3, yabadabadu. Water drop zo'r chiqdimi, do'stlar? Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Endi undan ham zo'r water drop qilaman. Hozir ko'rasiz. Voy, bo'lmay qoldi-da. Mayli. Zato tishim ozgina qoldi-yu. Hozir qilaman. Voy, yana shunaqa bo'lib qoldi. Ozgina qolyapti-da, lekin qilmayapman nimagadir. Wow, do'stlar, o'xshadi. Mana water drop'im o'xshamayapti-da. Boya o'xshadimi yoki o'xshamadimi? Qaytadan sinab ko'raman-da. Shunda cho'tki zo'r chiqadi. 1, 2, 3 va wow, zo'r o'xshadi. Yo'q, o'xshadi do'stlar. Qani TNT portlab bo'ptimi? Odam charchab ketdi-yu. Qani TNT? Qayerda anaqa qilgandim men TNTni? Qayerga qo'ygandim? Do'stlar, TNT portlamay qo'yibdi. Haligacha portlayapti. Do'stlar, mana qancha TNTlar, mana qancha TNTlarni portlatdim. Bu yergacha boryapti. What the heck? Mana haligacha portlab bo'lmadi. Qani bular TNTlar? Bu yerda, bu yerda. Voy! Mayli do'stlar, hammasi portlab bo'pti. Videoga like va obuna qo'yish esdan chiqmasin. Video yana qotib qoldi Minecraft'im. Hammaga xayr, videoga like va obuna qo'yish esdan chiqmasin.